Barchaga assalomu alaykum. Biz hozir ustamiz klinikda va bu bemorlarimizdan biri. Ular yaqin orada proktologik jarrohlik amaliyotidan o'tishdi. Hozir o'zlaridan barcha ma'lumotni bilib olamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aytingchi, qanday operatsiya o'tdi? Operatsiyam juda yaxshi o'tdi. Kelganimda ahvolim yaxshi emasdi. To'g'risi, mana bu yerda kirib keldim, kutib olishdi. Kasalligimga qarab diagnoz qo'yib operatsiya qilishdi. Xudoga shukr. Hozir ahvolingiz qanday? Hozirgi ahvolim juda yaxshi. Bir oy bo'ldi. Mana ahvolimni ko'rib turibsiz. Agar sizlaringizda bo'lsa, operatsiyadan keyin ular bilan ozgina izoh yozib olgan edik. O'zlaridan ahvollarini so'raymiz. Qandaysiz? Yaxshimi? Ahvolim yaxshi, Xudoga shukr. Shu doktorlar boriga shukr. 2 kun bo'ldi. Ahvolim og'ir edi. Qon ketib kelgandim. Xudoga shukr, yaxshi chiqdim. Sizga birinchi o'rinda boshqa kasal bo'lmagani va tezroq tiklanib ketgani tilab qolamiz. Katta lovingiz uchun katta rahmat. Salomat bo'ling.